Склад, склад, склад. Mahsulotlarni saqlash bo'yicha eksklyuziv, qanaqa desam ekan, результат, результат. Mana. Taxlab qo'yganmiz. Mahsulotlar toza, аккуратный, четкий turibdi. Hozir buni ustiga kirib chiqib yuraversa, mana bu yerdagi товарный вид deydimi, shu yoqqa olib ketadi. Shuning uchun склад, mahsulotlar toza, аккуратный, идеальный holatda turibdi, идеальный. Hech qaysi obyektda man bunaqasini ko'rmaganman. Maqtanish emas, реальный факт. Mana. Hammasi taxlangan, ko'rgan odam maza qiladi. Bu yerga hech kim kirmaydi, eshik qulflanadi, yo'qolmaydi. Undan tashqari hamma narsa аккуратный joyiga yotib turibdi. Keragida qidirdi, topdi, oldi, ishlatdi, joyiga qo'ydi hammasini. Mana shunaqa holatda. Obyektimiz 3 этаж. Теплый пол, radiator bo'ladi. Podvalimizni faqat теплый пол qilamiz. Undan tashqari kanalizatsiyalarni ustini mana bunaqa шумка qilamiz, шумка. Двойной qilib, самоклеющий. TMT gidroparobaryerlari maxsus, eniga 1.15. Qalinligi 130 mikron. Sifati zo'r. Mana bunaqa holatda ish ketyapti obyektimizda. Xudo xohlasa, bu obyektni to'liq обзор ini yana qo'yamiz. Super sifatli santexnika xizmatlari kerak bo'lsa, May Santex jamoasiga murojaat qilasizlar. Hurmat bilan, Zayniddin. Rahmat.